mana bu tarbiya ruh hisoblanadi ilmlarni ruhi va insonni ichida ruh bo'lsa u tirik hisoblanadi mana bu biz o'rganayotgan ingliz tili it matematika tarix ona til va hokazo ilmlarni ruhi bu tarbiya hisoblanadi tushunyapsizmi tarbiyani o'rgansak endi bizni hayotimizda boshqacha bir e, yo'nalish paydo bo'ladi bosh bir rangli rangli bir holatda bo'ladi hayotimizda bir halovat bo'ladi nima uchun yashayotganimizni bilamiz jamiyatni oldida qanaqa vazifamiz bor ota onamiz ustozlar oldida sekin sekin tushunib yetamiz bolalar tushunarlimi shunchaki bir oddiy salom ber jim o'tir gaplashma degan narsa emas bu tana va ruhiyatni butun inson hayotini qamrab e, oladi hayotiy tajribamizni oshiramiz dunyoqarashimizni kengaytiramiz nutqimizni rivojlantiramiz gapirishni o'rganamiz bolalar yozma nutqimizni shakllantiramiz og'zaki nutqimizni shakllantiramiz fikrlashimizni kengaytiramiz dunyoqarashimizni kengaytiramiz tarbiyamizni go'zallashtiramiz mana shunaqa e, demak maqsadlarimiz ham bor